Yigit yaxmalak qoplagan yo'lakdan ildam yurib borarkan oldinroqda yo'lakda o'tirib qolgan qizga ko'zi tushdi. Go'zalligi shuncha masofadan ham nur taratib turgan qiz o'rnidan turmoqqa urinar, lekin shikastlangan shekilli ilojini topolmasdi. Qanday go'zal qiz. Qaniydi u bilan sevishib, sevilsam, o'yladi yigit va bunga imkon yaratib turgan ko'makka shoshildi. Yetib borib, qizning tirsagidan tutdi. Oqsoqlanib qolgan qiz atrofga alanglab nimanidir qidirdi. Qo'ltiqda yo'q. Ana bu yerga tushibdi-ku. Uning bu gapini eshitib rangi o'zgargan yigit tezlik bilan qo'ltiq tayoqni olib unga tutqazdi da rahmat aytishini ham kutmay qizdan uzoqlasha boshladi. Buvasining singan qo'ltiq tayog'ini tuzattirib kelayotib yax yo'lakka yiqilib shikastlangan oyog'ining zirqirashini ham unutgan qiz uning ortidan minnatdorona qarab qoldi. Zero u minnatdor bo'lishga haqli edi, chunki Alloh uni bir riyokordan asragan edi. Xulosa, o'zingizdan azizlar.